Endi y barabar sinus x funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlarini ko'rib chiqamiz. Funksiyaning eng katta qiymati 1 ga teng. X barabar pi taqsim 2 plus 2 k pi nuqtalarida o'zining eng katta qiymatiga erishadi. Ya'ni bu nuqtalarda sinus x funksiyaning qiymati 1 ga teng bo'ladi. Endi grafikda ko'rib chiqaylik eng katta qiymatlarini. Mana minus 3 pi taqsim 2 da eng katta qiymati 1 ga teng. Pi taqsim 2 da 5 pi taqsim 2 da funksiyaning eng katta qiymati 1 ga teng. Funksiyaning qiymati 1 dan katta bo'la olmaydi. Eng katta qiymati 1 ga teng. Endi eng kichik qiymatlarni ko'rib chiqaylik. Funksiyaning eng kichik qiymati minus 1 ga teng. X barobar minus pi taqsim 2 qo'shib 2 k pi nuqtalarida o'zining eng kichik qiymatiga erishadi. Ya'ni minus 1 ga teng qiymatiga erishadi. Uni ham grafikda ko'rib chiqaylik. Mana bu nuqtada minus 5 pi taqsim 2, minus pi taqsim 2 da, 3 pi taqsim 2 da, umuman minus pi taqsim 2 qo'shib 2 k pi nuqtalarida funksiya o'zining eng kichik qiymatiga erishadi. Demak, funksiyaning grafigi y barobar minus 1 va y barobar 1 to'g'ri chiziqlar orasida yotar ekan. Funksiyaning qiymati 1 dan katta bo'la olmaydi, minus 1 dan kichik bo'la olmaydi. Eng katta qiymati 1 ga teng, eng kichik qiymati minus 1 ga teng. Bu aralig'dagi ixtiyoriy songa teng bo'la oladi. Endi y barobar sinus x funksiya qaysi aralig'larda musbat va qaysi aralig'larda manfiy bo'ladi degan savolga javob beramiz. Mana dastlab qaysi aralig'larda musbat bo'ladi? Y barobar sinus x funksiya 0 pi va uni 2 k pi ga surishdan hosil bo'ladigan aralig'larda musbat bo'ladi. Bu barcha bunday aralig'larni biz quyidagi ko'rinishda yozishimiz mumkin. Masalan 0 ga 2 k pi ni qo'shsak 2 k pi hosil bo'ladi. Pi ga 2 k pi ni qo'shsak pi qo'shib 2 k pi hosil bo'ladi. Ya'ni mana shu 0 pi aralig'ida va uni 2 k pi ga surishdan hosil bo'ladigan aralig'larda funksiya musbat bo'ladi. Bu grafikda ko'rishimiz mumkin. Mana minus 2 pi, minus pi, 0 pi oralig'ida musbat, 2 pi, 3 pi oralig'ida musbat. Umuman mana 0 pi ni mana 0 pi da musbat, shuni eslab qolaylik. Qolgan oralig'larni buni 2 k pi ga surishdan hosil qilishimiz mumkin. Endi qaysi oralig'larda manfiy bo'ladi degan savolga javob beramiz. Y barobar sinus x funksiya minus 0 pi oralig'ida va uni 2 k pi ga surishdan hosil bo'ladigan barcha aralig'larda manfiy bo'ladi. Mana minus pi ga 2 k pi ni qo'shsak 2 k minus 1 pi hosil bo'ladi. 0 ga 2 k pi ni qo'shsak 2 k pi hosil bo'ladi. Demak, y barobar sinus x funksiya manfiy bo'ladigan barcha aralig'larni qisqacha mana bunday yozishimiz mumkin ekan. Xo'p, endi grafikdan ko'raylik. Mana minus 3 pi, minus 2 pi oralig'ida manfiy, minus pi 0 oralig'ida manfiy, pi 2 pi oralig'ida manfiy va hokazo. Endi y barobar sinus x funksiya qaysi aralig'larda o'sadi, qaysi aralig'larda kamayadi degan savolga javob beramiz. Dastlab o'sish aralig'larini ko'rib chiqaylik. Y barobar sinus x funksiya minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oralig'ida va uni 2 k pi ga surishdan hosil bo'ladigan barcha aralig'larda o'sadi. Mana o'sish aralig'larini grafikda ko'rib chiqaylik. Mana o'suvchi o'sish aralig'lari o'syapti. Yana bir marta ko'rib chiqaylik. O'suvchi o'sish aralig'larga mos grafikning qismlari ko'k rangda ko'rsatilgan. Endi qaysi aralig'larda kamayadi degan savolga javob beramiz. Y barobar sinus x funksiya pi taqsim 2, 3 pi taqsim 2 aralig'ida va uni 2 k pi ga surishdan hosil bo'ladigan barcha aralig'larda kamayuvchi. Uni grafikda ko'rib chiqaylik. Va kamayapti. Grafikning bo'lagi pushti rangda ko'rsatilgan. Mana kamayapti. Strelka pastga ketyapti, kamayapti. Yana kamayuvchi.
Yana bir marta ko'ramiz. Mana funksiya o'syapti, kamayyapti. Yuqoriga o'syapti, strelka pastga kamayyapti. Strelka yuqoriga kamay o'syapti, kamayyapti.